Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining taklifiga asosan Parlamentlararo ittifoqning 150 yubiley assambleyasi joriy yilning 5-9 aprel kunlari yurtimizda bo'lib o'tishi kutilmoqda. Ma'lumki, 190 ga yaqin mamlakat parlamentini birlashtirib kelayotgan Parlamentlararo ittifoq assambleyasi yiliga ikki marotaba o'tkaziladi. Mazkur tadbir faqatgina parlamentarizm va barqaror rivojlanishning ijobiy tajribasi yuqori bo'lgan mamlakatlardagina o'tkaziladi. Ayni paytda mamlakatimizda ushbu nufuzli anjumanga tayyorgarlik ishlari davom etmoqda. Ko'rsatuvimizni shu mavzuda davom ettiramiz va ekspertlarni taklif etganmiz. Ekspertlarimiz Taraqqiyot strategiyasi markazi ijrochi direktori, Toshkent shahar kengashi deputati Eldor Tulyakov. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Shuningdek, Xalqaro munosabatlar, tashqi iqtisodiy aloqalar, xorijiy investitsiyalar va turizm masalalari qo'mitasi raisi o'rinbosari Odiljon Mamatkarimov bo'ladilar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Hurmatli ekspertlar, ta'kidlab o'tganimizdek, yurtimizda mana shunday katta bir nufuzli anjuman o'tkazilishiga tayyorgarlik ishlari jarayonlari amalga oshirilyapti va o'z-o'zidan dastlabki savolimiz: Parlamentlararo ittifoq bugungi kundagi obro'si qay darajada va dunyo hamjamiyatida bugun u qanday o'ringa ega? Marhamat. Assalomu alaykum. Haqiqatda bugun biz dunyo miqyosida muhim bir siyosiy tashkilot, bu aynan o'sha 1889-yilda tuzilgan, o'sha siz aytganingizdek, 190ga yaqin mamlakatlar parlamentini birlashtirib turuvchi va aynan shu parlamentlararo uyushma, ham qadimiy, ham nufuzli tashkilotni yubiley majlisini aynan Toshkentda o'tkazilishi, bu juda muhim ahamiyat kasb etadi, chunki Parlamentlararo ittifoq bu dunyodagi demokratiya ovozi deb aytishimiz mumkin, chunki aynan mana shu tashkilot bu o'sha inson huquqlari, inson qadri, adolat va global muammolarni yechishga qaratilgan o'sha tashabbuslarni ilgari suradigan nafaqat qonun chiqaruvchi tashkilot sifatida, balki intellektual mahsulotlarni yetkazib beruvchi tashkilot sifatida biz bunga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Undan tashqari, aynan mana shu jarayonda yana bu muhim bir masala: bu tashkilot nafaqat qonun chiqaruvchi tashkilotlarni birlashtirib turadi, balkim aynan o'sha xalqaro maydonda, global maydonda muhim o'sha jarayonlarda parlamentni ovozi sifatida, dunyo parlamentlarini ovozi sifatida aynan o'z faoliyatini yuritadi, chunki bu tashkilot Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan yaqindan hamkorlik qiladi va ularni, masalan, turli masalalar bo'yicha maslahatlashuvlari ham aynan mana shu ittifoq bilan o'tkazilishini alohida ta'kidlashimiz lozim. Shu bois ham Parlamentlar aro ittifoq bu aynan dunyo hamjamiyatini tashvishga solayotgan iqlim o'zgarishi, gender tenglik, yoshlar masalalari, adolat masalalariga javoban o'zini qat'iy pozitsiyasi bor tashkilot sifatida shakllanganligini biz alohida ta'kidlashimiz lozim. Va bu jarayonda mana Toshkentdagi assambleya bu O'zbekistonning xalqaro siyosiy xaritaga qo'shgan ta'sirchan hissasi ekanligini biz alohida ta'kidlashimiz lozim, chunki o'zingiz ham aytib o'tdingiz, bunday anjuman, aynan yubiley anjumani Toshkentda, O'zbekistonimizda o'tkazilishi bu aytish joizki, ham sharaf bir tomondan, chunki bu dunyo hamjamiyati O'zbekistonda bo'layotgan islohotlarni tan olayotganligi, O'zbekistondagi o'zgarishlarga albatta yuqori baho berayotganligini inobatga olib turib ham mana shunday nufuzli anjumanni aynan yubiley majlisi Toshkentda o'tkazilayotganligini biz ta'kidlashimiz lozim. Boshqa tomondan esa, albatta, bu katta mas'uliyat ekanligini ham alohida qayd etish lozim, chunki boya aytganimizdek, bu tashkilot 190ga yaqin mamlakatni parlamentini birlashtirib turadi va hozirgi kunda juda katta delegatsiya aynan mana shu tadbirga tashrif buyurishi rejalashtirilganligini qayd etish joiz. Odiljon aka, aynan mana shunday katta bir nufuzli tadbirni tashkil etilishi xalqaro munosabatlarga qanday ta'sir ko'rsatadi? Avvalo, assalomu alaykum. Haqiqatdan mana suhbatdoshimiz aytib o'tganlaridek, bu Parlamentaro ittifoq o'zini bir tarixiga ega bo'lgan va xalqaro maydonda siyosiy nuqtai nazardan katta bir mavqega ega bo'lgan bir yirik tashkilot hisoblanadi. Bu yuqorida siz ham aytib o'tdingiz, 1989-yilda tashkil topgan bo'lib, bu turli davlatlarning milliy parlamenti guruhlarini. o'ziga birlashtiradi va bu davlat hukumat qaramog'ida bo'lmagan bir xalqaro tashkilot hisoblanadi va o'z navbatida uning asosiy vazifasi bu parlamentlar hamkorligini rahbarlantirish, xalqaro tinchlik va hamkorlikni mustahkamlash borasida hamkorlikda faoliyat yuritishdan iborat. Shundan kelib chiqqan holda shuni ta'kidlash mumkinki, bevosita yuqorida ham urg'u berildi, bu mazkur tadbir faqatgina parlamentarizm va barqaror rivojlanishi ijobiy tajribasiga ega bo'lgan mamlakatlardagina o'tkaziladi. Va o'z navbatida O'zbekiston ittifoqqa a'zoligi 2017-yili qayta tiklangan va hozirda yaqindan hamkorlik qilib keladi. Mana shu qisqa vaqt mobaynida O'zbekiston parlamentarizm va barqaror rivojlanish sohasida juda katta tajribaga erishdi deb ayta olamiz. Parlamentaro ittifoqning 150-yubiley assambleyasi ilk bor Markaziy Osiyoda aynan O'zbekistonda o'tkazilishi bu muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev rahbarligida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan demokratik islohotlar, parlamentarizm sohasidagi uning rivojlantirish borasidagi sa'y-harakatlari ularning natijasini jahon hamjamiyati tomonidan tan olinishi deb hisoblasak bo'ladi. Shuningdek, yana shuni bir ta'kidlash joizki, mamlakat muhtaram prezidentimiz rahnamoliklarida mamlakatimizda xalqaro maydonda olib borayotgan ochiq, pragmatik, ochiq faol tashqi siyosat bu xalqaro maydonda, xalqaro tashkilotlar tomonidan, xorijiy davlatlar tomonidan yuqori baholanib, e'tirof etib kelinmoqda. Shu bilan birga yurtimizdagi tinchlik, bag'rikenglik, barqaror rivojlanish ko'plab xalqaro tashkilotlarning nufuzli tadbirlarini o'tkazishlarini aynan O'zbekistonda o'tkazishni munosib deb topilishi ham bu bevosita mana shu O'zbekistonni xalqaro maydondagi o'rnidagi yana bir e'tirof deb aytishimiz mumkin bo'ladi. So'nggi yillarda O'zbekiston bunaqa nufuzli tashkilotlarni ko'plab yirik tadbirlarga mezbonlik qildi. Xususan 2021-yilda Buxoro shahrida, 2023-yilda Toshkent shahrida barqaror rivojlanish maqsadlariga erishishda parlamentlararo hamkorlik bo'yicha ikkita global forum o'tkazildi. Shu bilan 2022-yilda Toshkent shahrida jahon mamlakatlari parlamentlari ayollarining 14-sammiti muvaffaqiyatli o'tkazildi. Bu ham bo'lsa bevosita yuqorida aytganimizdek xalqaro tashkilotlarning mana shu O'zbekistonga mana shu nufuzli tadbirlarni o'tkazishdagi bo'lgan ham ishonchi, ham e'tirofi deb qarashimiz mumkin bo'ladi. Shu o'rinda bir savol tug'iladi, hurmatli ekspertlar. Qisqa davr mobaynida O'zbekiston parlamentarizm va barqaror rivojlanish sohasida bugun qanday tajribaga ega bo'ldi degan savol yuzaga keladi va bu yo'nalishdagi respublikamiz yutuqlari yirik xalqaro tashkilotlar va xorijiy mamlakatlar tomonidan alohida qay darajada e'tirof etilyapti? Odiljon aka, marhamat. Bu borada ozman qisqa ham yuqori fikrlarimda aytib o'tdim. Haqiqatdan O'zbekiston so'nggi yillarda tashqi siyosatdagi faol olib borayotgan tashqi siyosat natijasi va parlamentlar doirasida parlamentlararo ittifoq bilan hamkorlikni yanada mustahkamlash borasidagi jadal ishlari o'z navbatida bu bevosita mana shu O'zbekistonimizdagi olib borayotgan islohotlar, ayniqsa mana shu demokratik islohotlar, qolaversa parlamentarizm rivojlantirish bo'yicha olib borayotgan sa'y-harakatlarni bevosita natijalarini jahon hamjamiyati ko'rib olmoqda va e'tirof etib bormoqda va albatta bu uning privat natijasida mana shu parlamentaro ittifoqning 150-yubiley assambleyasini ham aynan O'zbekistonda Markaziy Osiyo ilk bor o'tkazilishi va aynan O'zbekistonda o'tkazilishi ham bu borada qilayotgan ishlarimizga bir yuqori baho deb qarashimiz mumkin. Eldor aka, savol juda o'rinli, chunki so'nggi paytlarda mana 7 yil davomida bizani parlamentimiz ichki siyosatni ham, tashqi siyosatni ham yuritishda, shakllantirishda, nazorat qilishda faolligi ortganligini biz alohida ta'kidlashimiz lozim, chunki mamlakatimizda o'sha bo'layotgan ochiqlik, oshkoralik, hisobdorlik masalan siyosatini albatta tashqi siyosatda biza faol natijasini ko'rib turibmiz. Bu aynan O'zbekistonni o'sha tashqi maydonda ham nufuzli, o'sha demokratik tamoyillar asosida rivojlanib borayotgan mamlakat sifatida e'tirof etayotganligini biz alohida ta'kidlashimiz lozim va bunda parlamentimizni o'rni tobora mana faol bo'lib boryapti. Chunki parlamentimiz hozirgi paytda nafaqat qonun chiqaryapti. Bu tashkilotimiz, parlamentimiz xalq vakili sifatida jamiyatimizni eshityapti va e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana shu jamiyatimizni tashkil solayotgan masala, muammolarga ham qonuniy yechim topyapti parlamentimiz. Bu borada ham uni huquq vakolatlari mustahkamlanganligi, so'nggi mana konstitutsiyaviy islohotlar natijasida parlamentni vakolati tobora mana kuchaytirilganligi, bu jarayonda davlat organlarini parlament oldida hisobdorligi ham eng yuqori bosqichda, o'rta bo'g'inda, ya'ni tuman, ya'ni viloyat kengashlari hamda tuman shahar kengashlarida ham bu joriy qilinganligi, bu parlamentda jamiyatdagi o'rni tobora ortganligini ko'rishimiz mumkin. Va tashqi siyosatda esa biz ko'rib turibmizki, bizni parlamentimiz hozir turli katta siyosiy tadbirlarda jamiyatimizni ovozi sifatida, xalqi vakili sifatida katta jarayonlarda qatnashayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bu ham Senat tomonidan faollik ko'rsatilayotganligini hamda qonunchilik palatasi tomonidan tashabbus ko'rsatilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Biz mana eng nufuzli maydonlarda aynan mana shu O'zbekiston parlamentariyalari faol ishtirok etayotganligini va xuddi shunday O'zbekistondagi bo'layotgan siyosiy o'sha katta o'zgarishlar jarayonida yuqori nufuzli delegatsiyalarni qabul qilish, ularga mana shu mamlakatdagi islohotlar bo'yicha ma'lumot berish, xalqimizni tashvishga solayotgan masala, muammolarni ularga yetkazish, birgalikda yechim topish va bu yechimlarni qonunchilikka ko'ra xalqaro standartlarga, ilg'or xorijiy tajribaga asosan tartibga solishga doir masalalarda parlamentimiz faol va bu bo'ladigan mana shu yubiley sessiyasi ham aynan shunga qaratilganki, bu jarayonda biz xalqaro miqyosdagi masala, muammolarga birgalikda yechim topish, global muammolarni birgalikda hal qilishga tashabbuslarni ilgari surish. Bu aytmoqchimanki, hozir O'zbekistonni parlamentida bunday tajriba bor, shakllandi mana ochiqlik, oshkoralik siyosati natijasida va bu hozir endi mana global maydonda O'zbekistonda mana bu o'tkazilayotganligi, bu qo'shimcha deylik tashabbuslarni ilgari surishga yordam beradi. Endi o'z-o'zidan savol tug'iladi. Mana shunday keng ko'lamli, katta miqyosdagi nufuzli tadbirni o'tkazish uchun tayyorgarlik jarayonlari qay darajada kechyapti degan savol tug'ilishi tabiiy va bugungi kunda tayyorgarlik jarayonlarida olib borilayotgan ishlarning ko'lami nazariyada ko'rindimi? Marhamat Odiljon aka. Albatta, bu yuqori darajada nufuzli tadbirga tayyorgarlik borasida keng qamrovli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Xususan, muhtaram prezidentimizning joriy yilning 17 yanvarida Toshkent shahrida Parlamentlararo ittifoqning 150 yubiley assambleyasini tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish bo'yicha maxsus qarorlari e'lon qilindi va mazkur qarorlar asosida nufuzli tashkiliy qo'mita va chora tadbirlar rejasi belgilab berildi. Mazkur chora tadbirlar rejasida mana shu yubiley assambleyani tadbirlarini yuqori darajada o'tkazish borasida bir qator vazifalar, albatta bu ijrochilar va ijro muddatlari aniq belgilab berilgan va hozirgi kunda bu tashkiliy qo'mita tomonidan, ularning mas'ullari tomonidan mana shu tashkiliy ishlar bosqichma-bosqich amalga oshirib kelinmoqda. Shu bilan birga assambleyani yuqori saviyada tashkil qilish borasida va mavjud tashkiliy ishlarni tezkorlik bilan hal qilish borasida Oliy Majlis Senatida ham maxsus shtab tashkil qilingan. Shuni ta'kidlash joizki, bugunga kelib assambleyada 127 ta davlatdan 1900 dan ortiq delegatlar ishtirok etishdilar. Shu bilan birga 47 ta xalqaro tashkilotdan 105 ta xalqaro tashkilot vakillarini ishtirok etish istagini bildirib, demak, ro'yxatdan o'tishganligini ta'kidlab o'tish joiz deb o'ylayman. Qolaversa, bu tayyorgarlik bo'yicha parlamentaro ittifoqning kotibiyati bilan birgalikda doim muloqot bo'lib turibdi va tashkiliy ishlarni joyida hal qilib borilyapti. Shu bilan birga Assambleyaning maxsus veb sayti tashkil qilingan va veb saytda barcha ma'lumotlar, demak, xalqaro tashkilotlar, qolaversa o'sha xorijiy parlamentlar bilan o'zaro muloqot yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birga bugungi kunda Parlamentlararo ittifoqning kotibiyati bilan assambleyaning dasturi, konsepsiyasi to'liq ishlab chiqildi. Bundan tashqari xorijiy davlatlarning, demak, parlament vakillarini ishtirok etishlari bilan bog'liq masalalar Oliy Majlis Senatida xorijiy davlatlarning elchilar bilan uchrashuvlar o'tkazilib boryapti va ularni qiziqtirgan masala, muammolarni, demak, mana shu uchrashuvlarda yechimi topib tushuntirib borilyapti. Bundan tashqari Tashqi ishlar vazirligi yordamida xorijdagi vakolatxonamizning, elchixonalarimiz vakillari yordamida xorijiy davlatdan tashrif buyurayotgan parlament vakillariga amaliy yordamlar, viza olish bo'ladimi, kelib ketish bo'ladimi, ishtirok etishdagi barcha tashkil ishlarda amaliy maslahatlar, amaliy ko'maklar muntazam berib kelinmoqda. Eldor aka, qo'shimchalar bo'lsa. Ha, bu borada albatta mana hurmatli senatimiz ham juda o'rinli masalalarni aytdilar. Men qisqa aytmoqchimanki, bunday ko'lamdagi tadbir O'zbekistonda birinchi marta o'tkazilyapti. Boya aytganimdek, bu ham sharaf, ham mas'uliyat. Shuning uchun yana bir alohida e'tibor qaratadiganimiz, bu tadbir aynan O'zbekistonni xalqaro e'tirofini jonli ifodasi sifatida biz qarashimiz kerak. Chunki mana shunday ko'lamdagi tadbirni o'tkazish uchun puxta tayyorgarlik kerak. Bu tashkilotchilik, bu xavfsizlik, bu masalan infratuzilma kerakligidan dalolat beradi va buni hammasi O'zbekistonda bor ekanligi, O'zbekiston jahon standartlari asosida infrastrukturaga ega ekanligini bir tomondan ko'rsatadigan bo'lsa, boshqa tomondan albatta boyagidek shu islohotlar samara berayotganligini ko'rsatadi. Shuning uchun ham bu shunday nufuzli tadbir O'zbekistonda o'tkazilyapti va yana bir e'tibor qaratadigan jihatimiz, mana shu tadbir O'zbekistonda o'tkazilishi bu O'zbekistonni xalqaro maydondagi imijini yanada yaxshilashga, O'zbekistonni dunyo miqyosida yanada tanitishga katta hissa qo'shyapti. Chunki mana biz ko'rdikki, 150 dan ortiq masalan mamlakatlardan tashrif buyuradigan delegatsiyalar qayerda bo'ladi degan tadbirga javobi albatta Toshkentda, O'zbekistonda bo'ladi deb masalan o'zini yon atrofdagilarga aytayotganligi va bu borada xalqaro PR aksiyalar tashkil qilinganligi, bu borada o'sha xalqaro darajadagi ommaviy axborot vositalarida ham mazkur jarayon keng yoritilayotganligini o'zi ham aynan O'zbekiston dunyo nigohida ekanligini ko'rsatadi. Tushunarli. Xo'sh, yana bir muhim mavzu, ya'ni assambleyaning asosiy mavzusi ijtimoiy taraqqiyot va adolat uchun parlament harakati deb nomlandi. Keling, aynan mana shu jarayonga birozgina kengroq to'xtalsak, uning maqsadlarini kengroq tushuntirib bersak, marhamat. Rahmat. Bu bejizga emas, chunki parlament faqat qonun qabul qilmaydi, aynan o'sha u adolat qurilishini asosi hisoblanadi va inson qadri bu o'sha ijtimoiy tenglikni ta'minlashdan boshlanishini alohida ta'kidlashimiz lozim. Bejizga emas, chunki aynan o'sha inson qadri bu hozir O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlarni asosiy tamoyili hisoblanadi va mana ko'rib turibmizki, ijtimoiy taraqqiyot bu inson qadridan boshlanadi degani ham bejizga emas va aynan mana shu jarayonni biz ko'rib turibmizki, O'zbekistondagi siyosat xalqaro maydonga qanchalik uyg'un ekanligini ta'kidlashimiz lozim va bu jarayonda e'tibor qaratadigan bo'lsak, harakat so'zi bor mavzuda. Bu degani parlament faqat passiv tarzda hozirgi jarayonda kuzatuvchi emas, balki islohotlarni harakatlantiruvchi kuch ekanligi, bu jarayonda faollik parlamentda ekanligini ko'rsatayotganligini alohida ta'kidlashimiz lozim va dunyodagi mana shu barcha parlamentlarni birlashtiradigan masala albatta barcha parlamentlar inson qadrini ta'minlash, inson huquqlarini kafolatlash, huquqiy tenglik, ijtimoiy himoya masalalariga alohida urg'u beryapti va aynan shu mavzudan kelib chiqib alohida e'tibor ijtimoiy siyosatni takomillashtirish, bu o'sha kambag'allikni qisqartirish, aholini ijtimoiy himoyasini ta'minlash, unga masalan adolatli sog'liqni saqlash tizimini yaratish, adolatli va kafolatlangan ta'lim sifatini yaratish masalalariga alohida urg'u berilganligini biz ta'kidlashimiz lozim va bu ham mana xalqaro miqyosdagi nufuzli tashkilotda kun tartibidagi masala qanchalik O'zbekistonni siyosatida ham aks etib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Chunki Bu jarayonga bizga yangilik emas. Hozirda O'zbekiston 2030 strategiyasida ham inson qadri, sog'liqni saqlash, ijtimoiy himoya, adolat masalalari, inson huquqlari masalalariga alohida urg'u berilgan va shu jarayonda umid qilamiz va bunga ishonamizki, O'zbekiston parlamentariyalari ham mana shu nufuzli mavzuda O'zbekistonni tajribasini bemalol asoslantirilgan holda aytib, ular bilan o'rtoqlashib aytishi uchun mana yetarli tajriba bor O'zbekistonda va aytgulik, kerak bo'lsa maqtagulik, masalan, islohotlar qilinganligini alohida ta'kidlashimiz lozim va buni xalqaro hamjamiyatni o'zi ham e'tirof etyapti. Nafaqat O'zbekistonni masalan ichki siyosiy doiralar, balki xalqaro hamjamiyat doimiy ravishda O'zbekistondagi yoshlarga e'tibor berilayotganligi, gender tenglik siyosati qanchalik rivojlanganligi, madaniy masalan sohadagi o'zgarishlar mana natijasini berayotganligini xalqaro hamjamiyat ham e'tirof etyapti va shu jarayonda mana adolat, inklyuzivlik va tenglik sari qadam ekanligini aynan mana shu mavzudan kelib chiqib, bu hozirda trend O'zbekistonning siyosatida ham borligini ko'rishimiz mumkin. Odiljon aka, bu borada mana hozir ham suhbatimiz juda to'g'ri ta'kidladilar. Tadbirning bunday nomlanishi bejiz emas deb aytish mumkin. Bu ham bo'lsa so'nggi yillarda O'zbekistonimizda olib borayotgan keng qamrovli islohotlar, qolaversa qabul qilingan O'zbekiston 2030 strategiyasining maqsad vazifalariga bu hamohang deb aytishimiz mumkin. Qolaversa mamlakatimizda so'nggi yillarda ijtimoiy himoya borasida kambag'allikni qisqartirish masalasi, qonun ustuvorligi, parlamentarizmni rivojlantirish borasida bir qator tajribalarga va natijalarga erishganligini alohida ta'kidlash joiz deb o'ylayman. Qolaversa xususan bu borada ijtimoiy himoya milliy agentligining tashkil qilinganligi, uning maqsad vazifalari belgilab berilib, jadal uni amalga oshirilayotganligi, qolaversa prezidentimizning qat'iy irodalari bilan kambag'allikni darajasini belgilab berilganligi va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar davlatning ustuvor vazifasi sifatida qaralayotganligi ham bevosita mana shu tadbirlarni va bu borada bir qator natijalarga erishganligimiz ham bu jahon hamjamiyati tomonidan e'tirof etilishi va mana shu tajribani boshqa parlamentlar ham O'zbekistondan o'rganish imkoniyati mumkinligini ko'rsatib biladi deb o'ylayman. Tushunarli. Hurmatli ekspertlar, yana bir kun tartibidagi muhim masala bor, ya'ni assambleya kun tartibida muhokama qilinadigan masalalarga biroz kengroq to'xtalsak, nazarimda yurtdoshlarimizni ham aynan mana shu savol qiziqtirishi tabiiy holat, chunki mana shunday nufuzli assambleyani poytaxtimizda o'tkazilishi va poytaxtimiz mezbonlik qilishida tabiiyki bu bejiz emas. Biroz oldin barcha fikrlar, barcha mana shu natijalar aytib o'tildi, fikrlar bildirildi. Keling, assambleya doirasida kun davomida muhokama qilinishi lozim bo'lgan masalalarga kengroq to'xtalsak. Marhamat. Albatta, bu nufuzli tadbir doirasida juda ko'p qamrovli tadbirlarni o'z ichiga olgan dastur shakllantirilgan. Xususan, bunda butun dunyo parlamentlarining aholini ijtimoiy himoya qilish, kambag'allikni qisqartirish, huquq ustuvorligini ta'minlashdagi olib borayotgan islohotlari va tajribalari o'zaro o'rtoqlashish imkoniyati bo'yicha plashatka sifatida xizmat qiladi. Shu bilan birga bir hafta davomida parlamentlararo ittifoqning guruhlari tomonidan inson huquqlarini himoya qilish, gender tenglik, fan va texnologiyalar, yoshlar masalasiga qaratilgan bir qator tadbirlar, forumlar, uchrashuvlar o'tkazilishi belgilangan. Xususan parlamentlar ayol a'zolarining forumi o'tkazilishi belgilangan. Shundan tashqari yosh parlamentariylar forumi, Osiyo parlamentlari assambleyasining muvofiqlashtiruvchi uchrashuvi, shu bilan birga Islom taraqqiyoti tashkilotiga a'zo davlatlarning parlamentlar ittifoqining uchrashuvlari rejalashtirilgan. Bundan tashqari O'zbekiston tashabbusi bilan bolalarning zo'ravonlikni barcha shakllardan himoya qilish bo'yicha o'zaro tajriba almashishga oid maxsus tadbirlari ham mana shu nufuzli tadbirning dasturidan joy olgan. Shu bilan birga mana shu xorijiy mamlakatlardan kelgan parlamentlarni ishtirokidan foydalangan holda bevosita mana shu parlament rahbarlarining xorijiy parlament rahbarlari bilan o'zaro ikki tomonlama uchrashuvlari, muzokaralari, qolaversa mana shu Parlamentlardagi hamkorlikni rivojlantirish masalasi, uni chuqurlashtirish masalasi, parlamentlar orasidagi do'stlik guruhlari faoliyatini yanada rivojlantirishga bag'ishlangan 50 dan ortiq yuqori darajadagi, oliy darajadagi mana shu uchrashuvlar o'tkazilishi ham belgilangan. Bundan tashqari parlamentlar qoshidagi qo'mitalar ham o'zlarining turdosh qo'mitalar, xorijiy hamkorlar bilan, demak, qo'mitalar bilan hamkorlikni rivojlantirish, qo'mitalar oldiga qo'ygan maqsad vazifalarni bajarishda o'zaro hamkorlikni yanada mustahkamlashga qaratilgan o'zaro uchrashuvlar ham mana shu anjuman dasturlaridan joy olgan. Eldor aka, aynan mana shunday nufuzli tadbirni tashkil etilishi nazarimda xalqaro munosabatlarda o'sha parlamentlar aro tajriba almashishga ham juda katta turtki bersa kerak, shunday emasmi? Albatta, juda katta turtki beradi, chunki bu tadbirni Toshkentda o'tkazilishi, bu alohida ta'kidlashimiz lozimki, bu nafaqat siyosiy, balki boya aytganimizdek intellektual va tashabbuskor maydon sifatida Toshkent tanlanganligini ko'rishimiz mumkin va bu jarayonda Toshkent nafaqat mezbon, balki siyosiy qoidalarni endi mana shakllantirish nuqtasi sifatida tanlanganligiga ham alohida e'tibor berishimiz kerak, chunki aynan mana shu tadbirda qabul qilinadigan hujjatlar bu o'sha 21-asr parlamentariyasini, kerak bo'lsa parlamentini yo'l xaritasi sifatida tanlab olinishi, menimcha hech bunga shubha bo'lishi kerak emas, chunki aynan mana shu yubiley sessiyada insoniyat taqdiriga daxldor bo'lgan eng muhim masalalar qamrab olinganligini mana yuqorida senatorimiz ham alohida ta'kidlab o'tdilar, chunki dunyo hamjamiyatini hozir nima tashkil solyapti? Bu tinchlik masalasi, bu shu ijtimoiy adolat masalasi. Mana shu masalalar aynan Toshkentda shakllanishi, Toshkent mana shu yangi siyosiy qoidalarni shakllantirishda asosiy nuqta etib tanlanganligi bu bejizga emas. Shuning uchun bu ham siyosiy diplomatiya, ham parlament diplomatiyasi, kerak bo'lsa iqtisodiy diplomatiya va madaniy diplomatiyani yaqqol namunasi sifatida ko'rishimiz mumkin, chunki bu tadbirlar doirasida O'zbekistonni boy madaniyati, boy tarixi albatta mana shu mehmonlarga ko'rsatiladi va ular albatta dunyo e'tirof etgan o'sha Samarqand bo'ladimi, O'zbekistonning boshqa shaharlari bo'ladimi, Buxoro bo'ladimi, o'zlarini ko'zi bilan ko'rib qanchalik bu haqiqiy ekanligini, dunyo hamjamiyati bekorga gapirmayotganligini o'zlari ko'rib ketish imkoniyati yaratilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Yana bir muhim savol bilan sizlarga yuzlanmoqchiman. Assambleyadan kutilayotgan natija qanday bo'ladi? Bu albatta barchamizni qiziqtiradigan savol. Yakunda qanday hujjatlar qabul qilinishi va uning dunyo hamjamiyatida ta'sir kuchi qay darajada bo'lishiga birozgina e'tibor qaratsak, marhamat. Albatta bu mana yuqoridagi kun tartibidan kelib chiqib biz ko'rdikki, juda ko'p masalalar kun tartibida va bu nuqtai nazardan dunyo hamjamiyatini tashkil solayotgan masalalarda rezolyutsiyalar, qarorlar qabul qilinadi va bu jarayonda aytish lozimki, O'zbekiston mana bugun global siyosiy jarayonlarda ovoz emas, ovoz yaratuvchi sifatida dunyo hamjamiyatiga mana namoyon bo'layotganligini alohida ta'kidlashimiz lozim va shu bois ham mana bu jarayonda qabul qilinadigan hujjatlar albatta dunyo parlamentlari uchun, dunyo siyosatchilari uchun yo'l xarita va qo'llanma sifatida foydalanishga imkoniyat beradi va undan tashqari aynan mana shu jarayonda biz ko'rdikki, aynan dunyo hamjamiyatini o'ylantirayotgan masalalar bu jarayonda kun tartibiga qo'yilganligi bu qanchalik jonli masalalar muhokama qilinishi rejalashtirilganligini o'z-o'zidan ko'rsatadi. Odiljon aka, qisqagina xulosaviy fikrlar, marhamat. Albatta bu assambleyani dasturi doirasida amalga oshirilayotgan tadbirlar barchasi mana shu xalqaro maydondagi barcha davlatlarni tashvishga solayotgan muammolarni yechimini topishda o'zaro tajriba almashish nuqtai nazaridan va bu borada O'zbekiston o'zining tajribasi va imkoniyatlari nuqtai nazaridan yondashuviga qaraydigan bo'lsak, bevosita mana shu kun tartibidagi masalalarni, muammolarning yechimi va kelgusidagi mana shu muammolarning yechimida qanday qarorlar qabul qilish kerak, qanday harakatlar bo'lish kerak, bu borada parlamentlarning roli qay darajada bo'lishi kerak degan masalalarga, savollarga javob topiladi va o'z navbatida bu parlamentlar ittifoqi bilan O'zbekistonni hamkorligini yangi bosqichga olib chiqishga va keng serqirra, keng qamrovli hamkorliklarni amalga oshirishga bir katta imkon beradi. Tushunarli. Haqiqatda ham bugungi suhbat jarayonida, hurmatli ekspertlar, biz mana shunday nufuzli tadbirga tayyor ekanligimizni va albatta oldindagi kutilayotgan natijalar yuksak ekanligiga yana bir bor ishonch hosil qildik va Parlamentlararo ittifoqning 150-yubiley assambleyasi poytaxtimizda yuqori bir saviyada o'tishiga aminmiz. Dunyo davlatlari ham O'zbekistonning bugungi kunda olib borilayotgan davlatimiz rahbari boshchiligidagi islohotlarga tan berishiga va albatta parlamentarizm yo'nalishidagi qilinayotgan islohotlarga ham qaysidir ma'noda guvoh bo'lishiga aminmiz. Shu o'rinda Odiljon aka, sizga, Eldor aka tashrif uchun va albatta yetkazilgan ma'lumotlar uchun, mazmunli suhbat uchun minnatdorlik bildiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 telekanalida siz Studiya 24 dasturi bilan tanishdingiz. E'tibor uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Hali yana uchrashamiz. Omon bo'ling.